Assalomu alaykum. Xalq ichida ko'rsatuvning navbatdagi soni efirda. Tinchlik va salomatlik bebaho ne'mat deb bejizga aytishmaydi. 2022-yilda bolalar gematologiyasi, onkologiyasi va klinik immunologiyasi markazida davolanayotgan bolalar uchun maktabgacha ta'lim va tarbiya hamda umumiy o'rta ta'lim berish tizimini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra bolalar gematologiyasi, onkologiyasi va klinik immunologiyasi markazida davolanayotgan bolalarga maktabgacha ta'lim va tarbiya hamda umumiy o'rta ta'lim berish jarayonlarini samarali tashkil etish uchun Mehrli maktab davlat ta'lim muassasasi tashkil etilgan. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerak, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev 2022-yilning 17-iyun sanasida mazkur manzildagi sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida u yerga borgandi. Davolanayotgan bolalar va ularning ota-onalar bilan muloqot o'tkazgandi. Bu hammamizga bergan Xudodan sinov. Men bugun ham kelganim shu sinovga ota-onalarga malham bo'lib, dardiga darmon bo'lib yechimini topish. Bola kulsa onani immuniteti ko'taradi. Sog' salomat bo'ling. Seni ko'zlaringni ko'rib, men ishonamanki, Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketasan. Shu tashrif buyurib, biz shu farzandlarimiz tuzalib ketishiga ishonchimiz seni ham urdi. Sog' bo'ling. Ilohim yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Ilohim. Oy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatın yaxshimi? Ha, yaxshi. Yo'q, ko'rganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Rahmat. Ko'rib rozi xursand bo'lib ketdim. Rahmat. Og'rog'ida qiyin edi. Hozir bitta sizga mingdan ming rahmat. Rosa shunga sizni yaxshi ko'raman sizni. Rahmat. Men ham seni yaxshi ko'raman. Meni bugun kelishim har bittalaring bo'yicha alohida-alohida qanday davolaydi, nima sharoiti kerak, hammasini yozib ketaman. Rahmat, sağ olun. Yangi joyga nima qilgandan keyin televizorlar ko'rib, qon titi bo'ldi. Hozir sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonimiz Nigora Alimova mazkur markazdagi Mehrli maktabda direktor lavozimida ishlaydi. Sohasining tajribali fidoyisiga 2022-yilda mustaqilligimizning 31 yilligi arafasida prezident farmoni bilan shuhrat medali topshirilgandi. Avgust kuni Xalq ta'limi vazirligidan xabar keldi. Uyda edim shu paytda. Shuhrat medali bilan taqdirlanibsiz. Boshida qanaqa ishonmadim. Hayajonlandim juda. Boshqacha tuyg'ular. Keyin onamga xabar yetkazdim, yaqinlarimga xabarlarni yetkazdim. Ular ham men uchun juda xursand bo'lishdi, qo'llab-quvvatlashdi. Shu mashu yutuqlarim uchun shu prezident tomonidan munosib topilgan uchun judayam g'ururlandim. Hamma bosib o'tgan qadamlarim esimga tushdi. Taqdirlash jarayonida ko'zimga yosh keldi. Onam shifokor bo'lganlar, men ham shifokor bo'lish orzusida edim. Lekin taqdir taqozosi bilan Jahon tillar universitetiga ingliz filologiyasiga o'qishga kirdim. O'z kuchim bilan shu paytda ingliz tili o'qituvchi bo'lib o'z faoliyatimni boshladim. Undan keyin tuman xalq ta'lim bo'limida ishladim. Undan keyin Toshkent shahar xalq ta'lim bosh boshqarmasiga o'tdim. So'ngra xalq ta'lim vazirligida ham maktablar boshqarmasida o'z faoliyatimni davom ettirdim. Men juda ham baxtli ayolman, chunki ikkita o'g'il farzandni onasiman. Avvalambor katta o'g'lim magistraturani bitirdi, kichkina o'g'lim mana bu yil O'zbekiston Milliy universitetini bitiradi, iqtisodiyot yo'nalishida. Mehrli maktabimizda ta'lim ikkita yo'nalishda olib boradi. Maktabgacha yoshdagi bolalar uchun va umumiy o'rta ta'lim yo'nalishi bo'yicha. O'tgan yili davlat rahbarimiz maktabimizga tashrif buyurganda, maktabimizda bolalar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishib chiqdilar. Maktabimizda mana bolalar uchun sinf xonalari, zamonaviy interaktiv doskalar bilan planshetlar bilan ta'minlangan uchta filial ochdik. Mana bir yildan oshiq biz faoliyat yuritgan bo'lsak, 1678 bolajonlarimizga biz ta'lim xizmatlari ko'rsatdik. Ulardan 730 nafari maktab yoshdagi bo'lsa, qolgan 900 nafardan oshig'i maktabgacha yoshdagi bolalar uchun.
Ben bu maktabda matematika fanından ders veremem. 5. 6. sınıflaki matematika, 7. sınıfta 11. sınıf geçe algebra ve geometri fanlardan ders veremem. Şimdi avalan bor bu maktabdaki bollegi, birinci kıladigan işimiz, har bir pedagog kişi, olegi talimni, vaznini tushuntirib berishimiz kerak. Yani o'tilayotgan fanni hayotdagi o'rni haqida gapirib beramiz va undan keyin bularni sekin-sekin ta'limga jalb qilib olamiz. Chunki buning sababi avvalan bor bular davolangani kelishadi. Bu kasalxonaga va bularni ta'limdan uzoqlashib ketmasligi uchun bo'shliqlarni to'ldirish maqsadida shu maktabda bularga ilm berish bilan shug'ullanamiz. Va bunda bolalarga individual alohida yondashamiz. Va turli xil o'zlariga mos bo'lgan, ya'ni bilim darajasidan kelib chiqqan holatda turli interaktiv metodlardan foydalanamiz. To'g'ri, mas'uliyati o'ziga yarasha kuchli. Bo'tki kelishimdan maqsad aynan shu kasallik bilan kasallangan bolalar ham o'zining tengdoshlari kabi yuqori bilimlarga ega bo'lishi kerak. Shu maqsadda kelganman. Va bularga bilim berish jarayonida shu bizning xizmatlarimiz tegsin degan maqsadda kelganmiz. Rahbarimiz Igor Israilovna juda ham serg'ayrat, juda ham bilimli, samimiy insonlar kollektivimizga, ya'ni bizni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydilar. Chunki sababi bu yerdagi ustozlarimiz juda ham yuki katta, emotsional nima deydi, ruhiyatga tushib qoladi. Va ana o'sha holatlardan chiqishimizga bizga juda ham katta sharoitlar yaratib berganlar, qo'llab-quvvatlab turadilar. Bolalarning ota-onalari ham juda xursand. Nafaqat ota-onalar, balki shifokorlar ham. Shifokorlarning ta'kidlashicha, mana ularning bizi maktab ochilgandan beri 50% ishini yengillashtirdik. Chunki bolalar oldin bir-birini tanimasdi derdi. Yonida yotgan palatadagi bola bir-birini tanimasdi. Ota-onalar bir-birimdan muloqotga kirishmasdi. Mana maktab ochilgandan keyin ular bir-birimdan muloqotga kirib, bir-birimdan do'stlashib, mana shu davolanib chiqib ketgandan keyin ham bir-birimdan muloqotni uzmasdan o'sha davom ettirganiga juda xursand bo'lishdi. Ularning sog'ayish darajasi ham yuqoriroqqa ko'tarildi. Psixologlar ham faoliyat yuritadi. Mana ota-onalar psixologga murojaat qiladi. Psixologlarimizni ota-onalarga, bolalarga, hattoki shifokorlarga ham o'z maslahatlarini berishadi. Qanaqa qilib bolaga o'sha kiyotgan muolajasida qiyinchiliksiz o'sha bolani o'tkazish o'z xabaringiz bor, bu yerda qanaqa kasalliklar bor, ularni kimyoterapiya, o'sha og'irlik muolajalarda qanday bolajonlarga ozgina bo'lsa ham malham berish, dardiga yengillashtirish o'sha psixologlarimiz shunga ota-onalarga yordam beradi. Har doim ota-onalarimiz juda mamnun bo'lishadi. Davlat rahbarimizga ham o'z minnatdorchiligini bildirishadi. Mana shunaqa maktablarni ochib berganlari uchun, shunday maktablarda shunday sharoitlarni yaratib berganligi uchun. Yanvar oxir fevral boshlarida banitsiyaga tushganimizdan keyin mana shu maktabni eshitgandan keyin o'sha kelgan zahoti biz mana shu joydan qatna boshladik. Maktabga kelib, yoda o'qishni davom ettirib, chunki biz 3-chareyning boshida kelib qoldik-ku. Boshlanadigan va shu joyda qizim davom ettirdi. Kasal juda ham nima desam, yengil kasal emas. Bu har tomonlama biz onalar balki sezmasmiz olgan anaqa bilan kimyoterapiya anaqa no bola sezadi. Nima xursandmiz shu mana xoch endi ona xursand bo'lmaydi bola kasal bo'lganini. Nima xursandmiz shu xoch kasal bo'lsa ham bolaga shunaqa sharoit borligiga xursandman. Mana maktabim bor. Balnitsada ham sharoitlar yaxshi, yomon emas. Men o'zim agitator bo'ldim. Ko'plarga aytaman, chiqinglar, ko'ringlar, bolalaringiz zo'r bo'ladi, yo vashe zo'r deyman. To'g'ri, ko'pchilik endi bolalarni ham bular bu yerda doktorlar ham beradi, anaqasini, vaqtini. Bir paytlar ruxsat berishadi, bir paytlar yo'q deyishadi, bola chiqmasin. Endi bitta hammasi har xil ko'p bolalar, kasallar har xil ko'p. Immunitet past deydi. Shuncha o'zlari ustozlar borib palatada ham o'tib keladi darslarni. Da hammasi nima desam xursand bo'ladi. Bolalar shu yerda yurganiga rissa xursand bo'lishadi. Chunki bu davom etyapti, hech qayerda uzilgani yo'q. Hayot davom etyapti. Kasallikka yarasha davom etyapti hayot ham. Hadi palatada ham o'tirish bolaga juda ham bu noqulaylikda. Shuncha bu maktab juda ham anaqada bizga nima desam bo'ladi, dalda deydimi, qanaqa deydi, patyoshka dalda anaqa qilib turadigan narsa maktab. O'shaning uchun bizga bu rostgani har jihatdan har tomonlama bizga bu qulay narsa.
boshqa bolnitsalarda yotganman, qiynalganman, chunki yosh tengdoshlarim yo'q, kimdir bilan gaplashgisi keladi. Quvonch qadras, bu narsalar yo'q, bor. Har doim nimadir yangiliklar topiladi. Darsdan keyin o'yinlar bo'ladi. Bizdan so'rashadi, charchadikmi, charchagan bo'lsak, dam olib kelinglar, dam olib. Ilisha o'ynaymiz, o'yinlar. Yaqinda 21 oktyabr kuni bo'ldi. O'zbek tili bayramini ham o'tkazdik. Maktabning ustozlari yoqadi, o'zi maktab atmosferasi boshqacha. Bolnitsadan qaragandan ko'ra bolnitsadan ham kasal o'ylam qolasiz-da, abotga chiqqaningizda ana kasalligingizni unutaman. O'zimni nima, normalni, kasalim yo'q, qizdek his qilaman. Mahallalar obodligi, aholining farovonligi kishi ko'zini quvontiradi albatta. Bu jarayonlarda esa mahalla raislarining o'rni va ish yuritishdagi o'ziga xos uslubi muhim hisoblanadi. Hozir sizga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonimiz ana shunday namunali mahallalardan biri. Mirzo Ulug'bek tumanidagi olimlar mahalla fuqarolar yig'inining raisi hisoblanadi. Prezident farmoni bilan Oydin Haydarovaga mustaqilligimizning 31 yilligi arafasida Do'stlik ordeni berildi. Ko'p ishlardi bu narsani, mehnatni tagi rohat, mehnatni tagi rohat deb. Haqiqatan ham mehnatni tagi rohat ekanligini men o'zimni shaxsiy hayotimdan, ish jarayonimdan amin bo'ldim va bu tajriba o'zimdan o'tdi. Mana hozir sizlarga men o'zim uchun juda qadrdon bo'lgan, aziz bo'lgan, mehnatlarimni rohat qilgan davlat tomonidan qilingan mehnatlarim uchun berilgan ko'krak nishon va ordenlarim bilan tanishtirmoqchiman. Mana birinchi marta 1969-yil o'rta maktabni bitirganimda albatta agar attestatni qarasanglar hozir ham bor. Attestatimda bironta ham yaxshi baho yo'q. Hammasi a'lo baholarga oltin medal bilan mukofotlanganman. Oltin medal men uchun esa universitetga kirish uchun imtiyoz bergan. Bu birinchi olgan meni mehnatlarim uchun davlat tomonidan e'tirof bo'ldi. Universitetni ham a'lo baholar bilan bitirib O'zbekiston Fanlar Akademiyasiga ilmiy ish qilish uchun kelganman. Va laborantlikdan to nima deydi, ilmiy darajani himoya qilib, PhD doktor darajasiga yetdim. Mana endi shu yillarda ichida undan keyingi yana davlatim tomonidan menga e'tirof bilan berildiki, oliy ta'limda dars berganda xalq ma'rifati a'lochisi. Bu ham juda aziz. Xalq ma'rifati a'lochisi degan ko'krak nishon oldim. Ana undan keyin esa ta'lim tizimidan men mahalla tizimiga kelganimdan keyin mahalla tizimida o'zingizlar yaxshi bilasizlar, o'sha pandemiya davrida juda katta ishlar bo'ldi. O'sha davrda ham menga mehr saxovat ko'krak nishoni bilan taqdirlandim davlatim tomonidan. Bu ham juda katta quvonch. Buni olib ulg'masimdan keyin O'zbekiston Respublikamizni bilasizlar, 30 yilligini nishonlaganimizda 30 yillik ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bundan keyin esa mana o'zingizlar yaxshi bilasiz, 2021-yil bizi Mirzo Ulug'bek tuman olimlar mahallasiga O'zbekiston Respublikasining prezidentining tashriflari bo'ldilar. Kutmagan tashrif. Tashriflarda biz 100-100 turdik. Mana hozir mana shu joyda aks etgan men uchun eng qadrdon mana prezident bilan birgalikda tushgan rasmim va Mirzo Ulug'bek tuman faollari va raislar bilan tushgan rasmlarimiz bo'ldi. Ana unga ancha o'tmasdan keyin davlatim tomonidan menga yana mahalla iftixori ko'krak nishoni berildi. Buni oldim, juda xursand bo'ldim. Yana bitta narsa bo'ldi, 2021-yil bu jarayon bo'lgan bo'lsa, demak 2020-yil avgust oyida agar ma'lumotni ko'rsanglar, prezidentim bilan 12 marotaba uchrashuv bo'lganmanda. Men juda baxtli raisiman, baxtli olimaman. Mana shularni hammasini ko'radigan bo'lsanglar, 12 marta men prezident bilan 100-100 uchrashuvda bo'lganman. O'zbekiston Respublikasi mustaqillik arafasida men kutmagan, men hech qachon ishonmagan Do'stlik ordeni bilan taqdirlandim.
o'sha do'stlik ordenini ga prezident chaqirgan jarayonda sizlar tasavvur qila olmaysizlar. U mendagi hayajon, u mendagi quvonch, u mendagi haligi shuncha yil olima bo'lib, shuncha yil ishlab davlatga albatta biz vatanimiz uchun, xalqimiz uchun, oilamiz uchun, farzandlarimiz uchun ishlaymiz. Ayniqsa shunday savollar bo'ladiki, siz oilada baxt topdingizmi? İşte topdizmi degan savol bo'ladi. Ana shu savolga berganda men haqiqatan ham oilamni juda yaxshi ko'raman, lekin men mehnatdan baxt topgan ayolman. Chunki mehnatsiz men o'zimni tasavvur qila olmayman. Shunda prezidentimning oldiga borib, mana rasmda ko'rib turibsiz, menga do'stlik ordenini taqayotgan paytlarida meni Oydinapa deb murojaat qildilar. Endi o'sha jarayonda bilasizmi, ko'zimdan men o'zim xohlamagancha tomchilab yosh tushdi. Bu bilasim qanchalik quvonch, hayajon. Ke shunda aytdim, hurmatli muhtaram prezidentim dedim, men kichkinagina mehnatimni yuqori baholab, menga davlat ordenini ko'ksimga qadadingiz. Buni men kutmagandim. Men sizdan minnatdorman desam, siz ishladingiz Oydinapa, bundan ham olg'a loyiqsizlar. Ishlagan odamni albatta boshini silaymiz degan gaplarni aytdi. Hujayinim ham oliy ma'lumotli biz kursdosh bo'lganmiz. Birga turmush qurib, universitetni bitirib, ular ham oliy ma'lumotli bo'lganlar. Ular ham kandidat nauk bo'lgan. Biz esa men o'zim ham mana ko'rib turibsiz, hozir kunda doktor nok PhD doktor. O'sha uzoq davrlarda biz ham hozir kunga o'xshab turib, ta'lim olish uchun Andijon viloyatidan kelganmiz. Oliy ta'limda o'qidik, turmush qurdik, aspiranturaga kirdik, ilmiy ishlar qilib shu bilan shu yerda hayot faoliyatimizni boshladik. 3 farzandim bor, 2 o'g'il, 1 qiz. Katta o'g'lim Haydarov Sherzodbek diplomat institut ekonomik upravleniyasini bitirib, hozirgi kunda katta bitta korxonaning direktori bo'lib ishlaydilar. Ularda 2 ta nevaram bor. 2 o'g'lim Haydarov Dilshodbek yurfakni bitirganlar, ular yurist bo'lib hisoblanadi. Ular ham uylangan, bitta farzandi bor. Yakka qizim bor, Haydar va Nargiza. Ular universitetda Ramana Germanskisini bitirib, hozir kunda tug'ruq ta'tilida. Hammasi oliy ma'lumot olgan, oliy ma'lumotlik. Nevaralarim 6 ta. Bolalarga shu narsani takrorlayman, birinchi navbatda ilm va mehnat, mehnat qadriga yetish. Hech qachon birovdan kutmanglar narsa deyman. Mana shu so'zni ko'p takrorlayman. Keyin eng avvalo halol bo'ling. Halol bo'ling. Ayniqsa hozirgi kunda halollik bu juda katta bizga ne'mat bo'lib turibdi. Mahallamizni olimlar deyishiga asosiy sabab bu juda da katta ma'no bor. O'sha 60-chi yillarda Habib Muhammedovich Abdullayev degan O'zbekiston Fanlar Akademiyasining juda katta zabardast olimi bo'lgan. U olim yerosti va yerosti boyliklarini, madallarni topgan olim bo'lgan. Va ularni bitta shunday yaxshi tomoni bo'lganki, ular O'zbekistondagi yetishib chiqqan yoshlarni Leningrad, Moskva shkollariga jo'natib, o'qitib ular o'qib kelgandagi Fanlar Akademiyasi tashkil qilingan va ularga endi uy-joy kerak bo'lgan. Endi qayashash kerak-ku, qarang. Demak, shu bizani mahallani tanlab turib, shu uyni ko'rib turgan, yoningizdagi 2 ta uy qurilgan. 4 etajli uy qurilib, olimlarga uy bergan. Olimlar esa oilalari bilan bu yerda yashay boshlashgan. Ana shundan boshlab turib mahallaga nom berilgan. Nima deb nomlaymiz mahallani degan paytda Fanlar Akademiyasi yonimizda. Institutlar shu yerda, olimlar yashayaptimi? Demak, bu mahalla olimlar deyilgan. Ana o'shandan keyin Fanlar Akademiyasi juda ham g'urkurab rivojlangan. Olimlarimiz juda yetishib chiqqan, bu yerda yashaganlar fizika fani, matematika fani, biologiya fani, meditsina fani, falsafa fanlari bo'yicha shu darajada kandidatski yoqlashgan, doktorski dissertatsiyalar yoqlashgan va paxtachilikda dunyoga dong taratgan Muhammadjonov deganlar yetishib chiqa boshlagan. Ana shundan beri mahallamiz olimlar deb ataladi.
Xonani ajratib berishdi, o'tda o'tirdik. Keyin bular davrida manda qil chiroyli bizaga mahallalarni qurib berishdi. Mana Xulkaroy bilan birgalikda bular juda ham mahallamizni gurkiratib, yashnatib, yashnab ketishiga bular juda xursand qildi. Eng bir nima odam kelganda ham bir chiroyli muomala bilan kutib olishlarini men juda qoyil qolamiz. Mahalla faollari hammasi aytishadi, haqiqatan ham institutda dars berganlar, anaqalar bilib turibdi. Studentlar bilan chiroyli muomala qilganlari, kim kelsa ham bir qanaqa problema bilan kelsa ham bular o'sha nimalarni hal qilib beradilar-da chiqarib. Mahallamizdagi tanlangan kadrlarimiz mahallaga mos kadrlar tanlaganmiz. Biz shundan juda xursandmiz. Sidqi dildan qilayotgan mehnat sabab el orasida qadrlanayotgan, yaxshi nom qozonayotgan insonlar talaygina. Ana shunday insonlarning davlatimiz rahbarining tegishli farmonlari bilan mukofotlanayotganlari haqida kelgusi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Istagimiz siz ham ularning qatoridan munosib o'rin egallang. Kelgusi ko'rsatuvimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.